Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Bugungi mavzuyimiz eko va ekok va unga doir misollar. Dastlab mavzudan oldin ba'zi bir tushunchalar bilan sizlarni tanishtirib o'tmoqchiman. Xo'p, birinchi kanonik yoyilma. Kanonik yoyilma. Ya'niki kanonik yoyilma nima degani? Kanonik yoyilma deganda bu sonni o'sha tub ko'paytuvchilarga ajratish. Ya'ni qanaqadir a son berilgan bo'lsa, ixtiyoriy a son berilgan, bu sonni tub ko'paytuvchilarga ajratish, ya'ni kanonik yoyilma ko'rinishida keltirish kerak. Buning uchun a ni ya'niki asos tub sonlar bo'lgan ko'paytma shaklida tasvirlash kerak. Ya'niki formulasini 2 ni mntsi, 3 ni nntsi va hokazo p ni kasi, ya'niki asos tub sonlar bo'lgan ko'paytma desak bo'ladi. Masalan, qanaqadir 84 soni berilgan bo'lsa, bu sonni tub ko'paytuvchilarga ajratamiz. Ya'niki dastlab 84 ni eng kichini tub songa bo'lamiz. Eng kichini tub son bu 2 dan boshlanadi, ya'niki 2 ga bo'lganda 42. 42 ni yana o'sha tub songa bo'lamiz. Eng kichini tub son 2, ya'niki 42 ni 2 ga bo'lganda 21. Endi 21 2 soniga bo'linmaydi. Demak, keyingi tub songa o'tamiz. Ya'niki 2 dan keyingi tub son bu 3. 21 ni 3 ga bo'lganda 7. Endi 7 ni o'sha yana 3 ga bo'lib ko'ramiz, bo'linmaydi. Undan keyingi tub son 5. 5 ga ham bo'linmaydi. Demak, 7, 7 ga bo'lganda 1. Endi buni yig'amiz. Ya'niki 2 dan bizda nechta? 2 ta. Ya'niki 2 ni kvadrati 3 dan bitta va 7 dan ham bitta. Ya'niki mana shu holat bu 84 sonni, ya'niki tub ko'paytuvchilarga ajratilgan holat desak bo'ladi. Xo'p, ikkinchi tushuncha bu, demak, birinchi tushunchamiz. Ikkinchi tushuncha bu NBS. NBS, ya'niki natural bo'luvchilar soni degani, natural bo'luvchilar soni. Natural bo'luvchilar soni. NBS doim bitta son uchun topiladi, faqatgina bitta son uchun. Faqat bitta son. Xo'p, unda qanaqa topamiz? Ya'niki A son berilgan. Uni dastlab tub ko'paytuvchilarga ajratamiz. Ya'niki boy formulasini yozdik. 2 ning mntsi, 3 ning nntsi va hokazo p ning kasi. Bu birinchi holat. So'ngra o'sha nbs topish uchun a soni uchun asoslar bizga muhim emas. Faqatgina darajalarini olib, 1 ni qo'shib ko'paytirsak yetarli. Va hokazo k plus 1. Faqatgina darajalarini birga ko'p birni qo'shib ko'paytirib chiqamiz. Masalan, misol yozaman. Deylik 20 soni berilgan, ya'ni shu 20 soni uchun nbs topilishi kerak. Xo'p, dastlab aytdik, bu 20 soni tub ko'paytuvchilarga ajratib olamiz, ya'niki 20 ni bo'lamiz eng kichini tub songa, bu 2. 20 ni 2 ga bo'lganda 10, 10 ni yana eng kichini tub son, ya'niki 2 ga bo'lamiz 5 va 5 ni keyingi tub songa bo'lamiz 5 va 1. Demak, 20 sonimiz 2 dan 2 ta, 5 dan 1 ta. Endi nbs hisoblash uchun buni darajasi, ya'ni asos bizga shart emas, faqat yana darajasiga 1 ni qo'shib bir-biriga ko'paytiramiz. Shuni o'zi yetarli. Ya'ni 2 ni birga qo'shsak 3, 1 ga 1 ni qo'shsak 2, demak 6 ta. Ya'ni shu 20 soni 6 ta natural bo'luvchiga ega degan. Masalan, buni ma'noq sanab chiqsak ham bo'ladi. Ya'ni 20 ni bo'luvchilari 1, 1 kere 20, 2 kere 10, keyingi 3 ga bo'linmay 4 kere 5 va tugadi mana 3 ta va pastda ham 3 ta, ya'niki 6 ta. Xo'p, navbatdagi tushunchamiz, ya'niki uchinchisi bu NBY. Ya'niki natural bo'luvchilar yig'indisi degani, natural bo'luvchilar natural bo'luvchilar yig'indisi. Xo'p, NBY qanaqa holat topiladi? Ya'niki bu ham xuddi boyagidek NBS ga o'xshab, faqatgina bitta son uchun topiladi. NBY ni topish uchun masalan NBY qanaqadir A son uchun topilishi kerak. Xo'p, dastlab shu a sonni boyagidek tub ko'paytuvchilarga ajratamiz, ya'ni kanonik yoyilmaga 2 ni mntsi, 3 ni nntsi va hokazo p ni kasi. Bu birinchi holat. Ikkinchi holat, endi buni formulasi bor, ya'niki nby qanaqadir a son uchun teng kasr chizig'i, ya'niki birinchisi 2 ni darajasiga 1 ni qo'shib o'zidan 1 ni ayiramiz va mahrajda asosdan 1 ayiriladi. Ko'paytiruv keyingi
ko'paytiruvchi, ya'ni 3 ning darajasiga 1 ni qo'shib, o'zidan bir ayiramiz va mahrajda yana asosdan bir ayiramiz. Va hokazo bu davom etadi, ya'ni nechta bo'lsa, o'shancha bilan tugaydi, ya'ni oxirgisi p bo'lsa, darajasiga 1 ni qo'shib, o'zidan bir ni ayirib, mahrajda yana p minus 1 holatda yoziladi. Xo'p, masalan, misol yozaman. Deylik, bizga berilgan 24 soni deylik, masalan 24 soni berilgan. Ya'ni shu son uchun n, b, y hisoblanishi kerak. Xo'p, dastlab buni tub ko'paytiruvchilarga ajratamiz, ya'ni 24 bo'lamiz eng kichkina son 2 ga, 8 bo'lamiz yana 2 ga, 4 bo'lamiz yana 2 ga. Xo'p, 24 ni 2 ga bo'lsak adashdik, 12. 24 ni 2 ga bo'lsak 6, 6 ni 2 ga bo'lsak 3 va 3 ga bo'lsak 1. Demek 24 sonimiz 2 dan 3 ta, 3 dan 1 ta. Endi boyagi formulaga qo'yamiz. Ya'ni ki n b y 24 soni uchun teng kasr chizig'i bizda 2 ta son mavjud. Ya'ni ki birinchisi 2 ni darajasiga 1 ni qo'shamiz va o'zidan 1 ni ayirib, mahrajda 2 minus 1 ko'paytiramiz. Keyingi tub sonimiz ya'ni ki 3. 3 ni darajasiga 1 ni qo'shib, o'zidan 1 ni ayirib, mahrajda 3 minus 1. Xo'p, endi buni hisob kitobini qilamiz. Ya'ni ki 2 ni darajasi 4. 2 ning 4-tasi 16, 16 dan 1 ni ayirsak, demak 15. Mahrajda 2 dan 1 ayirsak 1, ko'paytirib 3 ni kvadrat, ya'ni 9, 9 dan 1 ayirsak 8, mahrajda 3 dan 1 ayirsak 2. Kasr chizig'i bu bo'lish degani, ya'ni 15 ni 1 ga bo'lganda 15, 8 ni 2 ga bo'lganda 4, demak 60. Endi bu formulaning sal murakkabligi mavjud. Agar masalan esdan chiqib qolgan holatda buni quyidagi usulda ham ishlash mumkin. Demak, n va y 24. Buni ya'ni ki natural bo'luvchilarni topib chiqamiz, ya'ni nechta natural bo'luvchiga ega. Ya'ni ki 1 ko'paytir 24, 2 kere 12, 3 kere 8 va 4 kere 6. Va bizdan so'ralyapti shu natural bo'luvchilarning yig'inchisi, ya'ni shularni qo'shib chiqish bizdan so'ralmoqda. 1, 2, 3, 4, 24, 12, 8 va 6. Bularni qo'shib chiqqanimizda yig'inchisi 60 chiqadi. Xo'p, endi bizda endi ekubga o'tsak bo'ladi. Demak, 4-chi tushunchamiz bu ekub. Xo'p, ekub deganda bu eng katta umumiy bo'luvchi nazarda tutiladi, ya'niki eng katta umumiy bo'luvchi, umumiy bo'luvchi. Ya'niki ekub doim kamida 2 ta son uchun topiladi, kamida 2 ta. Xo'p, masalan, hisoblaymiz, ya'niki ekub deylik 15 va 20 soni uchun ekub topilishi kerak. Ekub deganda bu o'zi ikkalasi uchun, ya'ni eng katta umumiy bo'luvchi topilishi kerak. Bu ko'rinib turibdi, 15 va 20 uchun eng katta bo'linuvchi bu 5 hisoblanadi. Masalan, endi shuni hisoblaymiz. Ya'niki dastlab 15 va 20 sonini tub ko'paytiruvchilarga ajratib olamiz. Ya'niki 15 ni bo'lamiz eng kichkina tub son 3 ga. 3 ga bo'lganda 5, keyin 5 ga bo'lsak 1. Endi 20 ni 22 ga bo'lsak 10, 10 ni ya'ni 2 ga bo'lsak 5 va 5 ga bo'lsak 1. Demak, 15 soni bu 3 kere 5, 20 soni 2 dan 2 ta va 5 dan 1 ta. Ekub deganda doim, ya'ni ikkalasida bor, darajasi kichkinasi olinadi, ya'ni ikkalasida 5, 5, darajasi bir xil bo'lganda bittasi tanlanadi, ya'ni mana 5 formulada. Xo'p, yana bitta misol keltirib o'taman. Masalan, ekub 24 va 36 sonlari uchun ekub. Xo'p, dastlab 24 va 36 ni tub ko'paytiruvchilarga ajratib olamiz. Ya'ni 24 eng kichkina tub songa bo'lamiz 2. 24 ni 2 ga bo'lganda 12. 12 ni yana 2 ga bo'lamiz. Demak 6, 6 ni yana 2 ga bo'lsak 3. 3 2 ga bo'ling, demak 3 ni 3 ga bo'lsak 1. Endi 36, 36 ni 2 ga bo'lsak 18. 2 ga bo'lsak 9. 2 ga bo'linmaydi, 3 ga bo'lsak 3, ya'ni 3 ga bo'lsak 1. Demak, 24 sonimiz 2 dan, demak 3 ta, 3 dan 1 ta. 36 sonimiz demak 2 dan 2 ta va 3 dan ham 2 ta. Endi ekub hisoblanganda ikkalasida bor, darajasi kichkinasi, ya'niki 2 ning kvadrati olinadi. Ko'paytirib, yana ikkalasida bor, darajasi nima kichkinasi, ya'niki 3 ning birinchisi olinadi. Demak 2 ni kvadrati 4 va 3 ko'paytirganimizda 12. Demak 24 va 36 uchun eng katta umumiy bo'luvchi, ya'niki 12 hisoblanadi. Demak 5-tushunchamiz bu e kub
Yani ki en küçük, en küçük umumi karali nazar tutuladı. Umumi karali. E-kub hisoblashdi. Mesela misol bilan tushuntirib o'taman. E-kub. Deylik, yana xuddi shu sonlar uchun, ya'ni ki 24 va 36 hisoblaymiz. Ya'ni 24 ni ko'paytirishni ajratdik, ya'ni 2 ni kubi va 3 ning birinchisi. 36 ni ajratdik, demak 2 ning kvadrati va 3 ning kvadrati. E-kubning teskarisi, ya'ni ki ikkalasida bor darajasi kattasi, ya'ni 2 ning 3-chisi va ikkalasida bor darajasi kattasi, ya'ni ki 3 ning kvadrati olinadi. Demak 2 ning kubi 8, 3 ning kvadrati bu 9, demak 72. Ya'ni ki e-kub deyilganda shu 24 va 36 ga bo'linadigan eng kichik son nazar tutiladi, ya'ni ki 72 hisoblanadi bu. Xo'p, demak biz e-kub va e-kubni qaysi hollarda ishlatamiz? Demak e-kubdan boshlasak, e-kub kasrlarni qisqartirishda, kasrlarni qisqartirishda, kasrlarni qisqartirishda. Masalan, 24 taqsim 36 soni berilgan, ya'ni shu ikkita sonni kasrni qisqartirish kerak. Demak, biz buni bo'lamiz doim eng katta umumiy bo'luvchi son, ya'niki 12 qisqartiramiz. 24 12 ga bo'lsak 2, 36 12 bo'lsa 3. O'sha biz bo'layotgan 12 soni bular uchun nima? E-kub hisoblanadi. E-kub. 24 va 36 soni uchun. E-kubdan esa qachonki umumiy maxraj berishda ishlatamiz. Umumiy maxraj berishda. Umumiy maxraj berishda ishlatamiz. Masalan, 1 taqsim 24 qo'shamiz 1 taqsim 36, ya'niki bular uchun umumiy maxraj bizda bo'ladi 72, ya'niki bu ular uchun e-kub hisoblanadi. E-kub. Xo'p, endi oxirgi tushunchamiz, ya'ni 6-chisi bu o'zaro tub sonlar. O'zaro tub sonlar. O'zaro tub sonlar degani bu e-kubi 1 ga teng sonlar, ya'niki umumiy bo'luvchiga ega bo'lmagan 1 dan tashqari sonlar hisoblanadi. Masalan, 7 va 15 bular o'zaro tub. Ya'niki ikkalasi uchun 1 dan boshqa umumiy bo'luvchisi yo'q. Yoki da 8 bilan 15 desek, bular ham o'zaro tub. Ya'niki bu o'zaro tub sonlar bilan tub sonning farqi bor. Ya'niki bu yerda 8 murakkab, 15 ham murakkab, lekin bular o'zaro tub son tub son deb hisoblanadi, chunki ikkalasi umumiy bo'luvchisi faqatgina 1 ga teng hisoblanadi. Xo'p, bugungi mavzumiz qisqacha shulardan iborat edi. Hammaga e'tibor uchun rahmat.